kamchiliklarni ham aytish kerak. Men aytaman o'sha kamchiliklarni. Safarda ko'p birga bo'lganmiz. Choy olib kelamiz. Ko'p yurganmiz. Endi bu yog'ini ham aytish kerak. Do'st, do'st achitib gapiradi. Bu yog'ini ham aytish kerak. Murod aka aytdilar, ayol ulfatlari yo'qmi dedilar. Kamera qani? Kamera. Uning uchun oshdamlab kelish kerak. Ayol ulfatlari tiqilayotibdi. Hammasini yig'sak, bunaqa studiyadan 15 ta kerak. Ularni chaqirmaganlar, sababi uyda zavjai mo'minalari bor. To'polon janjaldan nararoq bo'laydigan maqsadda. Men anu nozu tariflarga o'tmayman aka, safarlarda birga bo'lganmiz. Qatlada yotib qolganmiz, qatlada uyg'onganmiz va ularni gapirmayman. Men u kishini to'g'ri yo'lga boshlaganman o'sha payt. Siz ketasizmi? Men u kishini to'g'ri yo'lga boshlaganman o'sha paytlarda. Umrimmi ey odam? Umrimmi ey odam? Umr bu baxt tamam yo'l. Baxt nima ey odam? Baxt nima ey odam? Baxt degani uzun qo'l. Uzun qo'l nima odam? Uzun qo'l nima odam? Omad degani har dam. Omad nima ey odam? Omad nima ey odam? Omad yo'q qiynar alam. Omadga yo'l ber alam. Alam nima ey odam? Alam degani armon. Armon nima ey odam? Armon nima ey odam? Armon bu juda yomon. Yomon nima ey odam? Yomon nima ey odam? Yaxshilar har zamon. Yaxshi nima ey odam? Yaxshi nima ey odam? Yomonlik qilma nodon. Yaxshini asra omon. Yaxshi nima ey odam? Yaxshi farzand onajon. Farzandi bor baxtli odam. Farzandi bor baxtli odam. Yomoni ozor jon. Jon nima ey odam? Jon nima ey odam? Jon Allohniki balam. Allohni bilgin odam. Allohni bilgin odam. Unikidir bu olam. Nima bo'lsa Xudodan balam. Jon nima ey odam? Jon Allohniki balam. Allohni bilgin odam. Allohni bilgin odam. Unikidir bu olam. Nima bo'lsa Xudodan balam.